Bo'ldi, molga o'xshab yotaverasanmi? Budillikni mizda ekan lekin. Men chiqaman, men chiqaman. Obid indama, birinchi ukang chiqsin, kichkina-ku. Kichkinami, mana bu terkaga o'xshab, ustiga selitra qo'shib berganmiz buni. Bolalar to'yxona skladdan non oldim. Aka bitta tishlay. Kichkina tishlar. Ha. Hammasi tiqardingmi, ochapak? Bolam, seni oyoq razmering nechi? 44. Senikichi? 33. Bo'ldi, senga kattalarni zo'r koja tuflisidan olamiz. Senga детский magazindan basinushka olamiz. Ey, Aya menga hamma kiyimlar lap-layoq keldi. oho, bu kiyimlar menga вообще katta-ku. Voy, Opa, shu eringizga razmer bor. O'g'lingizga razmer tug'ilmayapti-da. Ya, bu erim emas. Bu katta, bu kichkina o'g'lim. Prosta kichkinam katta, kattam kichkina bo'lib qolgan. Ha, kuling, kuling, meni bir oyimizning qomatim buziladi, kashaga o'tkazib yuborib, buni o'zi 5 sinfgacha emizgandan katta bo'ladi-da. Voy, kuchim yetmaydi. Aya shuni jedirib qo'yishim shartmi? O'zi jesa bo'lmayman, ha? Ukajon, men ham popi pop sozi yaxshi ko'raman, nisbati ham zo'r. Sen bunaqasida, je menga bittagina kukuruzlisidan ber. Yo'q. Obid, sen kattasan, qo'y shuni ukang jeb qo'ya qolsin. Qara, o'zi kichkina bo'lib qolgan. Eshik o'rtasiga bu kichkina bo'lib qolgan bo'lsa, mana ukamdagi biz o'lik tug'ilgan ekanmiz-da. O'zi ko'chada ko'rganlar meni emas, buni akam chaqiryapti. Ya, bozordan uyga kelguncha kiyimlaring katta bo'lib qoldimi, bola? E, bilmasam kundan kunga kichrayib ketyapman. Men ham popi pop yesam katta bo'lamanmi, aya? Sen uni endi rozi qilsang katta bo'lasan. E, ungacha mana kiyimlar kim kiyadi? Ukang kiyadi, sen ukangni eskisini kiyasan. Har doim shunaqa ekanda, kattalar kurraday mehnat qilib kichkinagina bo'lib qoladi, kichkinalar yotib, taltayib, hamma zo'r narsalarga ega chiqadi. Sizlarda ham shunaqami? Kechagidek yodimda bari.